2019 avtomat izlaganlar bo'lsa, mana marhamat. Bolamiz yana 2011 yilda ishlab chiqarilgan, diskalar bosilgan. Qani, boshladik unda. 2018 yil ushbu Spark Metanda 2010 propanda. Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar va bizni ekran orqali tomosha qilayotgan muxlislar. Biz har doimgidek Dino mashina bozoridan sizlar uchun narxlarni taqdim etib boramiz va Surxon Baraka kanalida siz mashina olishingiz va sotishingiz mumkin. Telegram manzilini qoldiramiz описание da, kuzatib boring. Qadrli kuzatuvchilar, vodiydan universal дровилка kelgan, manzil Jarqirg'on tumani, Gidrouzel. Ориентир 2,5 milliondan 3 million 700gacha, albatta kilovatiga qarab narxlanadi, misli alyuminli atmosferaga qarab. 93 208 98 88 ga chiqaverasiz. Qani, boshladik unda. 2018 yil ushbu Spark Metanda motor ходовой lar. Motor ходовой lar kamchilik yo'q. Kamchiligi joyida ekan, diska bosilgan. Xo'p, mexanikada ballonlar o'rtacha holatda. Matiz va Sparklarni tomosha qilib borasiz. U ichini qarang, qanday удар qilib taxlangan. Ko'rib turib, maza qilib tomosha qilib haydayverasiz. Necha yurgan? 1,5. 1,5 kun yurgan. Xo'p, 222 faralar qo'yilgan, ichki holatlar mana ko'rib turganimizdek, чехол полик larda вообще gap yo'q. Orqadan ko'rinishi ko'rib turganimizdek, metan. Necha pul bo'ladi narxi? 82'da. 82 million aytilayotgan bahosi, краска holatlar. Ha. Краска bitta крыло ga bor, keyin eshikka пятно bor. Bitta eshikda пятно si va крыло da краска si bor ekan. Xo'p. Konkret narx bo'lsa bitadigan joyi. Oxiri bo'lar joyi 76 bo'lsa beramiz. 76 ekan. 74 Variant barter. Yarimgacha savdo bo'ladi. Barter bor. Barteri bor ekan. Variant. 74,5 savdosi bo'lgan. Barter bor, varianti yo'q. Naqdga bo'lsa ketadi. Manzil Boysun. Boysun tumani. Bu ham sizdanmi? Buni ham birdan qo'shib yuboramizmi? Raqamni har biriga aytmasdan bitta qilib aytamiz. Bu necha ekan? 19. 2019 Avtomat. Avtomat izlaganlar bo'lsa, mana marhamat. Ballonlari yaxshi holatda, diska. Yurgani qancha ekan buni? 153 ming yurgan ekan. Avtomat, пол, чехол hammasi joyida, video registratorlari bor. Краска holat. Voy, uzr aka. Крыло ga kapotga. Bitta крыло va kapotida краска si bor. 222 faralar ichiga o'tmagan. Necha pul narxi? 95. 95 million. Savdo bo'ldimi? 86. 86,5 savdosi bor. 90 dan pastiga bitadi, to'g'rimi? Telefon raqam 99. 99 376. 376 23 23. 23 23 ga chiqaveramiz. Narigi Spark uchun ham shu raqamga chiqaveramiz. 99lik. 99lik 291. bunga 291 53 53. 53 53 ga chiqaveramiz. Xo'p, keyingi Sparkka o'tadigan bo'lsak, Bu 20. 2020 avtomat, mexanika. Mexanika. Mexanika ekan, metan bosilgan, diska, yumshoq balon, краска holat. Краска toza. Toza. Yurgani Yurgani 119. 119 ming, monitor qo'yilgan, video registratorlari bor, salon zo'r qilib. Necha pullarga qilingan mana shu чехол полик? 100 150 ketganmi? 2 millionga yaqin ketdi. 2 millionga yaqin ketgan ekan чехол полиг ini o'ziga. Buni narxi qancha bo'ladi? Buni narxi aka 92 deyapmiz. 92 million aytilayotgan bahosi. Savdo bo'lganmi bunga? Necha pul bitadi oxirgi taqilgani? 85 dan? 86 qilib beraman. 86 ekan. Variant barter. Barter bor. Qaysi mashinaga qilamiz? Farqi yo'q. Nexia, Damas Farqi yo'q. ketaveradi. Telefon raqam 99 99 291 291 53 53. 53 53 ga chiqaveramiz. Buni aytamizmi? Necha ekan yili? 2019. Mexanika, avtomat. Mexanika. Mexanika, краска holat. Краска kapotga bor. Kapot va крыло da bor ekan, diska, yumshoq balon. Yurgani Yurgani 1,5 ga yaqin. 1,5 круг ga yaqin yurgan, salon ko'rganimizdek chiroyli, video registratorlari bor. Narxi? Narxi 82 million. 82 million, mexanika. Savdo bo'lgan bunga? 73 bo'ldi. 73 savdosi bo'libdi. Bitadigani metan bosilgan. Tatyana telefon ulashsa gaplashamiz. Telefon raqam? Kelishtirib beramiz. 99 99 291 291 53 53. 53 53 ga aloqaga chiqaveramiz. Savdosini bersin. Xo'p, Matiz va Sparklardan ko'rsatib o'tamiz. 2022-yilda metan bosilgan ushbu Spark mexanika, краска holat Yaxshi. Yaxshi ekan, toza, ya'ni balonlar yumshog'idan bosilgan. Ichki holatiga o'tamiz. Yurgani qancha buni? 80 ming yurgan. Mexanika, чехол, полик hammasi joyida ekan, monitor qo'yilgan. Narxi? Narxi 110 deyapmiz. 110 million. Orqadan ham bitta ko'rinishini ko'rsatib yuboramiz. Keyin savdosi bo'ldimi? Yo'q. Nechi pul qilib beramiz endi naqd bo'lsa? Kelishtirib beramiz. 100 dan pastiga bitkazamizmi? 100 dan tepasiga bo'lsa bitadi deyapti. Bir tomchi краска. Bir tomchi краска si yo'q. 97 153 44 00. Manzil qayer? Denov. Denovni o'zida. Aloqaga chiqaveramiz. Variant barter guling bormi? Bor. Variant qanchadan boshlaymiz? Bir 5 minglar bersa? Bir yilgacha qilib beramiz. Unday bo'lsa 2000 bersa ham bo'lar ekanda. 2000 berasiz, qolgan bir yilga guring qilib beradi. Mana Spark so'raganlarga. 2011 Spark so'raganlarga qani nechi pulga olsam bo'ladi deganlar mana. Mexanika, avtomat? Mexanika. Metan, propan? Metan va benzin ketaveradi. Xo'p, diska bosilgan, краска holat Краска bor. Mayda chuyda chaqa chuqalari bor deydi akamiz. Xo'p. Monitor qilingan, yurgani qancha buni? 2 kun yurgan. Nechi pul aytamiz? 70 million bozorga aytilyapti. Savdo bo'ldimi? Nechi pul qilib beramiz naqd bo'lsa? 70 ni qo'ying. 60 dan atrofida bitadimi? 5 ming, 50 ming. Bozor pichadi. Yo, bozor pichadi, qarang. Ko'rgan odam birdan telefon qilib gaplashaveradi siz bilan. 60 atrofida gurung bo'ladimi demoqchiman-da. Aniqroq. To'g'risi mashina egalari. Qolganini gaplashaveramiz. Variant barter gurung yo'qmi? Faqat naqd ekan. Telefon nomer? Ayting. Xo'p, telefon raqam berishni xohlamadi. Ushbu yildagi mashinani nechi pulga oladi? Nechi pul savdo qilsam bo'ladi deganlar uchun mana ko'rsatib ketamiz. 2010 yilda ishlab chiqarilgan shu Matiz. Metan, propan? Propanda. Краска holat asli bo'lganmi? Bor. Bitta bor eshikda bor. Пятна lari bor ekan, o'ng eshikda balonlar yumshoq bosilgan. Yurgani qancha? Yangi qo'yilganda. Yurgani qancha? 179 ming ekan. Barter qilingan. 38 million aytilyapti. Savdo bo'ldimi? Nechi pul? 33 gacha savdosi bo'libdi. Bitadigani? Kelishamiz, 38 dan kelishtirib beramiz. 38 dan kelishtirib beraman deydi mana. Variant barter bormi? Faqat naqdga. Nomerni ayting. 88 88 705 705 47 47 77 ga chiqaveramiz. Manzil qayer? Denovni o'zida savdosini bersin. Necha ekan aka yili buni? 2010 propanda qora, xo'p, yumshoq balon taqilgan, краска Toza. Toza ekan. Yurgani qancha? 185 ming. Чехол, полик lar bor. Konditsionerlari ham bor ekan mashinani. Xo'p. Shunga aytilayotgan baho 35 yani. 35 million. Savdo bo'ldimi? Nechagacha? 32 gacha. Konkret nechi pul bo'lsa beramiz aka buni naqdiga? Kelishamiz. Varianti bormi? Yo'q, variant. Faqat naqdga. Manzil qayer? Sarasiyo. Sarasiyo. Nomerni ayting. 97 97 809 809 81 80. 81 80 ga aloqaga chiqaveramiz. Aka savdosini bersin. Davom etamiz yana 2011 yilda ishlab chiqarilgan, diskalar bosilgan, yumshoq balondan qo'yilgan, краска holat Holat bitta arxa kirida bor. Bitta orqa kirlarda bor ekan shu joyda. Xo'p, yurganini ko'ramiz. Buni tablosi almashganmi? Yo'q, almashmagan. O'zida 92 ming yurganmi? 92 ming yurgan, u almashish yo'q. O'zida 92 ming ekan. Qo'shimcha propan. Metan, metan. Metan ekan qo'shimcha. Metanda ekan. Nechi pul beramiz endi buni? Aytilishi. Ne 38. 38 aytilyapti. Savdosi Savdosi 35 million. 35 gacha bo'libdi. 35 lar bo'lgan bo'lsa berib yuborish kerak, chiroyli bo'libdi. Sal kamlik bo'lyapti. Telefon raqam? 90lik. 90 267. 267 37. 37 07. 07. Variant? Variant yo'q. Faqat naqdga ekan. Aka, savdosini bersin.